2017 yıl 19 iyul günü İtalya'da kuzatilgan yangilik dünya ahlini larzaga solib, shok holatiga solib qo'ydi. Aynan o'sha kuni İtalya'da istiqomat qiluvchi 101 yoshli qariya ayol vazni 4 kilogram bo'lgan chaqaloqni dunyoga keltirdi. Bu holat ayolning tanasiga yangi tuxumdonlar ko'chirib o'tkazilgandan keyin ro'y berdi deya xabar berishmoqda. Tug'ish istagida bo'lgan qariya shifokorlardan o'ziga yangi tuxumdorlar ko'chirib o'tkazishni so'rab murojaat qilgan. Ammo italiyalik shifokorlar bu yoshda tug'ish noto'g'riligini aytib rozi bo'lishmagan. Ammo o'z istagida qat'iy turib olgan qariya ortga chekinmagan va Turkiyaning xususiy klinikasi shifokori Aleksandr Papalichi tuxumdorlarni almashtirish operatsiyasini o'tkazib bergan. Ona Anatoliya Verdatella shu bilan 17-chi farzandini dunyoga keltirdi va bu holatni Xudoning qudratining isboti deya bu vaziyatdan o'zi ham qoyil qoladi. Chunki uning so'zlariga ko'ra ayol 48 yoshida 16-chi farzandini dunyoga keltirgandan keyin tuxumdorlar saratoni kasalligiga chalingan va men endi tug'a olmayman deya o'ylagan. Lekin Xudoyim meni yana sog'lom va chiroyli chaqaloq bilan siyladi deb xursand bo'lmoqda Anatoliya. Anatoliyaning turmush o'rtog'i 1998 yili vafot etgan. Shu sababdan ham qariya ayol internet orqali sperma donor, ya'ni 27 yoshli katolik yigitni topgan va undan farzand ko'rgan. Hozirda qariya ayol farzandini otasi qaramog'iga va tarbiyasiga olishni kutmayapti.